Elektrik boladan sovchi keldi, turmushga chiqqan bo'larmidingiz? Yo'q, chiqmasdim. Nimaga? Chunki elektriklar ko'plari ichadi. Kerak kerak elektrikdan ham sovchi keladi. Man unaqa bolaga tegmagan Shunda bo'lardim. Нормальный pul topadi elektriklar. Endi hammasi ham emasda. Man ularni topgan puli mani sharoitimni qoplashga yetadi deb o'ylamayman man. Elektrik boladan sovchi keldi, tegaverasizmi? Ha, tegaman. Ertaga boqa olishiga ko'zingiz yetadimi? Yetadi ko'zim. Elektrik ham odam-ku. Kuniga 1 million, 2 millionlab topadi menimcha. Ular. Sizningcha? Menimcha. 3 million, 4 million ham topadi. Elektrik boladan uyingizga sovchi keldi, erga tegan bo'larmidingiz? Yo'q. Nimaga, sabab? Chunki ular kuniga 50 ming topsa ham xursandda. O'shaning uchun ularda masalan yetarli mana miqdorda pul bo'lmaydi. Pul, ha. Mani как nimalarimga Boqolmaydi, sizni boqolmaydi. Kamida oyiga bir 2000, 3000 dollar top.